Yani kemerimiz tabiga keldi. Endi bunu uchini uramiz. Bu 75 50'den tortib 150 gacha sug'uradigan baqvat va shunga yarasha ochilgan. Salom do'stlar. Bugungi ishimiz gvozdyor, ya'ni o'zbekchasiga mix suradigan, har bir xonadonda ishlaydigan va zarur buyum. Mana bunga ham qattiq stal metal tanlanadi va uzoq ishlaydi. Bu materialimiz ko'proq tekstilni fabrikasidan chiqadi. Mana o'ta qattiq stalnoy material. Endi bunu qizdiramiz. Qizigungacha ozgina kutamiz. Tobiga kelganda olamiz. Mana temirimiz tobiga keldi. Endi buni uchini uramiz. Mana tayyor. Endi buni bukamiz. To'g'ri, qishligini ko'ramiz. Va gradusini ham ko'rib qo'yamiz. Mana do'stlar, bu tomoni tayyor bo'ldi. Mana bu 70-50 dan tortib 150 gacha sug'uradigan baqvat va shunga yarasha ochilgan oraliq masofasi. Katta mixlarda ham sug'urganda bu tomoni baqvatligini hisobiga o'shaning uchun katta ochildi. 50 dan 150 gacha sug'uraveradi. Endi bu tomoni ziramiq yoki mix taxtani orasida qolib ketsa, o'shani chiqarib bir olgani qulayroq qilib bu tomonni yasaymiz. Bu tomonga qaraganda bu tomon ozgina ingichkaroq. Bu tomon ziramiq, mixdan taxtadan chiqqan qiynalgani sababli taxtani ozgina tiqib sug'urib olgani qulayroq bo'ladi. Endi buni o'tga solamiz. Temir ismi
kızdı, maramıga yetip ozgina bunu mısırını döküp oramız. Yarım şekil tayyor bo'ldi. Endi buni 60-50 gradusga bukamiz.